Assalomu alaykum, Mohinur opa, tushunmisiz, opa? Narxlar tanishtirgani keldik. Kirib o'zimiz ham xuddi shunaqa 50% dan 70% gacha. Buni aksiyasi 70% to'laysiz. Qolganini 1 yilga 1%. 70% 76 million 317 000 bo'lyapti. Boshqa to'lov faqat bunda 70% to'laysiz, 51 million 433 000 to'layapsiz. Skidkalarimiz 70% ni to'laysiz boshqa to'lov. Qolganini 1 yilga 1% bo'lib beryapti. 70% ligi 1%, 60% ligi 20%, 50% ligi 20%. Yani dostlar sizler bilen Uzdrive admini Islomjon. Aziz abunachilar kecha so'ragandilaring, hafta salonu narxlarini ko'rsating yuki tez bo'layotgan skidkalarni bizga ko'rsating degandilaring. Shu sababli hafta salonga yetib keldim dostlar. Xudo xolasa mana nalichida ham bor. Dostlar, xudo xolasa birinchi ko'rsatamiz imkon boricha. Videoga yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa yaxshi videolar chiqarishda davom etamiz dostlar. Videomizni boshladik. Gentra mana, Gentra avtomashinasi Euro 3 pozitsiyada ko'ringlarchi dostlar. Buni qulayliklari shundan iboratki, oldi lavaboylari, abagreflari bor ekan, ya'ni tog'liq zonalarda, ya'ni oynagimiz tellamaydi. Rulimiz kojalik bo'lganda ham eng oxirgi pozitsiyada yangilik bo'lyapti dostlar. Xo'p. Mana bu tomondan ko'rinishlari avtomat stabilizator tugmalari ham bor. Mana o'ni knopkani ko'ryapsizlarmi dostlar? O'sha knopka abagref sistemani yoqishdi, imkoniyatini beradi. Orqasi ham abagref. Mana dostlar, bu tomondan ko'rinishlari yangi chiqqan pozitsiyasidan. Bunga skidkalar bo'lyaptimi? Bunga skidkalar bo'lgan yo'q. 85% ni to'lab olib chiqib turib, 10-15 kunda chiqadi. 10-15 kunda chiqqandan keyin yana 15% qolganini to'lab mashinani afarmeniya qilib minib ketishingiz imkoniyati bor, xudo xolasa. Ichkariga kiramiz do'stlar, xudo xolasa Mohinur opamdan qo'shimcha ma'lumotlarni bilamiz. Ichkariga kirib davom ettiramiz do'stlar, tanishtiramiz. Ichkarida klientlar, xaridorlar ichkarida. Mashinalar sotilyapti, mashinalar olinyapti do'stlar. Hop, ichkaridan Mohinur opamdan so'raymiz narxlarini. Bildirib o'tadilar xudo xolasa. Assalomu alaykum, Mohinur opa, tushunmisiz, opa? Narxlar tanishtirgani keldik. Qo'llarimizni yuvasak. Xo'p, Cobalt avtomashinamizdan boshladik do'stlar. Xo'p, Cobalt avtomashinamiz mexanikasi 95 million 768 000 bo'lyapti. Xo'p, bunisi avtomat ekan, ha? Bunisi 115 million. 115 million bunisi. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Xo'p. Narigisini ko'rsatsak, Trailblazer avtomashinamiz yangi chiqqan, bunimiz 398 million. Misol uchun Cobalt'ga qana skidkalar bo'lyapti? Birinchi ketin to'xtalib o'tsak, Cobalt'imiz avtomatiga skidkalarimiz 70% ni to'laysiz boshqa to'lov. Qolganini 1 yilga 1% bo'lib beryapti, foizsiz. Foizsiz. Bungacha Trailblazer'imiz ham xuddi shunaqa 50% dan 70% gacha. 70% ligi 1%, 60% ligi 20%, 50% ligi 20%. Ya'ni 20 euro 30 oy 36 oyga bo'lingan. Narxlarida, misol uchun, ranglarda farq qilmaydi. Yo'q, farq qilmaydi. Ranglarda pulidagi farq qilmas ekan do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz Tracker avtomashinamiz. Avtomati 222 million bo'lyapti. 222 million bo'lyapti. 222 million 150 000. Bunga skidkalar qana bo'lyapti? Skidkalarimiz xuddi shunaqa 40% dan 60% gacha. Aytmayman. Xo'p. Uni 60% to'laysiz, 1%, 50% 20%, 40% 20%. 18 oy, 30 oy, 36 oyga. 36 oyga. Bu ham bir xil. Hammasi bir xil ekan. Hop. Mexanikasi ham bunda mexanikalar bo'lmaydi. Bo'ladi. Ha, bo'ladi. Mexanikasi ham xuddi shunaqa bo'ladi taktalarimiz. Hozir aksiyaga kirgan mashinalarimiz Spark mexanikasi, Nexus 3 avtomat, Cobalt avtomat, Tracker, Trailblazerga bo'lyapti. Navbatdagi Nexus 3 ekan do'stlar. Mana Nexus 3 avtomashinamiz. Bu Nexus 3 hop, plus varianti. Buni qo'shimchalari bor. 108 million, 109 millionligi, 106 millionligi bor. 109 million Ravon bilemada. Ravon brendda. Mana ichki holatlarini ham bitta ko'rsatib bersam-a?
Plus tumanga o'zimga ham qo'shimcha ma'lumot bo'ladi. Plus qanaqaligi? Mana do'stlar, ichki holatlari. Mana yopda ko'rinishlar, aerobaklari bor ekan, 2 ta aerobak, avto katalizator. Spirali bor, ya'ni lavaboy spiral bo'ladi. Muzlatmaydi, tellatmaydi. Hop, katalizator ekonomiy bo'ladi. Ekigan ABS tormiz. ABS tizimimiz ham bor ekan do'stlar. Xo'p. Mana orqadan yoppa ko'rinishlari. Bunga skidkalar qana bo'lyapti? 70% to'laysiz. Qolganini 1 yilga 5%. 70% 76.317.000 bo'lyapti. 32.770.000 qolyapti. 1 yilga bo'lganda 2.725.000 to'layapsiz. Bu 5%. Xuddi shuni 50%ni to'layman desiz, boshqa to'la 54.512.000, 66.586.000 qolyapti. 2 yilga bo'lib berganda 2.777.000 to'g'ri kelyapti. 2 yilda siz 12 million qo'shib beryapsiz, 20%. Bu ham xuddi shunaqa boyagidek. Hop, naryadda Cobalt'imiz bor ekan. Unisi ham avtomatmi? Yo'q. Xo'p, avtomat deganda, hop, bunisi birta ko'rsak, avtomatmi, yo'qmi? O, bunda ham ABS sistemamiz var ha. 2 euro mu? Bular 2 euro avtomat korobkasi. 2 euro avtomat korobkasi. Bunga ham skidkalar xuddi shunaqami yo'q? Yo'q, bularga qo'yilmagan. Bularga skidka yo'q hozir. Bu 97 million. Bunisi 97 million. Rangida farq qilmaydi. Narxi o'ynamaydi. Narxida rol o'ynamas ekan. Bo'lsa, mana. Xo'p, bunisi? Bunisi ham Plusmi? Hop, Nexus 3 Plusimiz ekan, 5-i. Xo'p. Mana bunisi ham narxi bir xil, bunisi ham narxi bir xil. 109 million. Buni skidkalari qanaqa? Xuddi shunaqa, hozir 109 millionda aytdim. Shu 70% 5%, boshqa to'la 70%, og'i 5%, 50% protsentli. Xo'p, farqimiz hozir. Mexanikasiga bo'lyapti, ikkinchi pozitsiya. Bu 73 million 477 000 o'xshash summasi. Boshqa to'la faqat bunda 70% to'laysiz, 51 million 433 000 to'layapsiz. 24 milyon 503 milyon qolyapti. Buni 1 yilga bo'lganda 2 milliondan to'g'ri kelyapti oyiga. 1 yilda siz 20%ni qo'shib beryapsiz, 2 milyon 460 milyon qo'shib beryapsiz xolos. Tushunarli. Hozir bu avtomashinalar nalichnida turibdimi? Aha, nalichnida turibdi. Egalarini kutib turibdi-ku do'stlar. Xudo xolasa, Damazning narxlari qana bo'lyapti? Damazimizning narxlari, xo'p, 78 million 283 million bo'lyapti. Boshqa to'lov 85% to'laysiz, 66 million 540 000 to'laysiz, mashina kelgandan keyin 15% to'lab chiqib ketasiz. Misol uchun 15% to'lab. Damaz vanchi? Damaz vanimiz, xo'p, 75 million 928 000 bo'lyapti. 85% 64 million 583 000 bo'lyapti. Damaz laboyimiz bor, 79 million 198 000 bo'lyapti. 85% 67 million 318 000. Yana kelajakda qanaqa skidkalar bor opa? Xo'p. Endi har xil bo'lishi mumkin. Shuni kutyapmiz. Bo'lish bilan sizlarga xabar beramiz. Xudo xolasa, obunachilar kutib qolinglar yangiliklarda. Xudo xolasa, bo'layotgan skidkalarda har 10 kunda, 15 kunda tanishtirib o'tishga harakat qilaman, imkoni boricha. Aksiyamiz nimasi? Qo'yilgan muddat 15-iyulgacha. 15-iyulgacha qo'yilgan ekan do'stlar. Ekranda telefon nomerlar, manzillar ekranda, bemalol telefon qilishlaring mumkin. Qo'shimcha ma'lumotini Mohinora opamdan bilishlaring mumkin do'stlar. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.